konsert dasturimizni davom ettiramiz. Sahnaga, mikrofon oldiga O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatiy deb turgan san'atkor, xalqimizni ardog'idagi san'atkor, ajoyib san'atkor, 6 ta farzandning otasi, bitta xotinning eri Valijon Shamshiyev. O'tkir Muhammad Xo'jayevga ham qarsakiylarni emanglar. Bir oldin ko'rishib olay bu tomondagilar bilan. Qarasizlar. Ha, bu yoqqa. Bu yoqdagilar ham yaxshimisizlar? Joyi yo'qlar, sizlar ham yaxshimisizlar? Tog'dagilar. Bor bo'linglar. Yaqin o'tgan zamonda, go'zal vodiy tomonda tug'ilibdi bir o'g'lon, ismi ekan Valijon. Qarashlari o't olov, yolg'on so'zni suymagan, shoshilmay yeydi palov, og'zi sira kuymagan. Vali vali valiko, g'amni o'ldirgin ako. Vali vali valiko, bizni kuldirgin ako. Kuldirishga harakat qilamiz. Rahmat musiqa uchun. So'xliklar, hali ham yaxshimisizlar? Yomon emassizlar. So'xliklar bor bo'lsin. Ikkita so'xlik yigit va qiz uchrashuvga chiqibdi. Yigit yarim soat bo'lsa ham qizga qaramabdi-da. Oxiri skameyada o'tirishgan ekan. Qizi jahli chiqib yigitga qarab, "Dodik." O'tiraverasizmi? Desa Dodikam nima qilay? Ko'rmayapsizmi ana ularni? Bundoq qarasa, ikkitasi nariyada qorni ochib bir-biriga non chaynab berib o'tirgan ekan. Ko'ryapman. Qizlarni nima deb erkalashadi bu yerda? Bikka. Bikka, bikka. Ko'ryapman, bikka. Ko'ryapman, bikka. Dodik. Nima qilishyapti? Nima qilishyapti? Qattan bilay. Ano yigit, hozir o'zim aytaman. Ano qizni o'pyapti. Dodik. Nima o'pdi, bikka? Siz ham o'pmaysizmi? Desa, haligi Dodik o'rnidan turib, xo'p bo'ladi. Hozir ruxsat so'raychi, yigit ruxsat beramikin bu yoqqa debdi. Men hazil qilib gapiraman, zilidan o'zi asas. Shu shlyapamni yechib qo'yaver, ya. Ko'rdinglar, shlyapam bor, shlyapamni kimgadir otay. Undan oldin kimdir gul olib keldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, baraka top. Oting nima? Nomotchi. Dilnur. Dilnur. Baraka toping. Qayerdan olding? Topib oldim. Bopladi-yu, topib oldim dedi. Ber bo'lmasa. Bora qol. Bora qol. Sizni ham davolashadi. Ko'pchilik bizni qalami bor, yozib turadi, she'r yozadi deydi. Xo'p desanglar, mana shu o'tgan safar kelganimda bu butun respublikaga tarqalibdi. Bu yerga kelganimiz salto. Oldin sakrasam salto bo'lardi, hozir sakrasam xalta bo'lyapti. Ko'pchilik bizdan yangisini kutadi. Butun respublikaga tarqalib, haqiqatan So'xni havosi rostdan shunaqami? Nafas olsam maza qiladimi deb hatto bizdan juda ko'p joylarda so'rashdi. Haqiqatan mana ulkan bir tog'lar bag'ridasizlar. Hozir she'r to'qib beraymi shu yerda? Yordam berib turasizlar, ilhomlantirib. Qatdan boshlasam ekan? Daraxtdan boshlaymi? Ketdi. Ulkan tog'lar bag'rida go'zal maskan erur so'x. Ulkan tog'lar bag'rida go'zal maskan erur so'x. Odamlari zavqlidir, yuragida doim cho'g'. Yigitlari yugursa o'tar chopqir toydan ham. Yigitlari yugursa o'tar chopqir toydan ham, qizlarining yuzlari oydin ekan oydan ham. O san'atning muxlislari bisyor ekan bu yerda, qah-qah otib kulishsa jo'shqin ekan soydan ham. O'xshadi. Keldi. Faqat menga o'zimga yozib berasizlar keyin. Yaxshi niyatda kelganmizda, chunki bu yerga haqiqatan odam kelsa ilhomlanib ketar ekan, ilhomlari toshib-toshib ketar ekan. Anaki Dudik bilan Bikka haqidagi gaplarni eshitmay, вообще ilhomlanib ketdim. Baraka topsin. Bu yerda haligi xatni to'ylarda haligi qiyiqcha deydi, Toshkentda vodiyda chorsi deydi, unda qo'yib-qo'yib berib tur. O'rtaga tashlashlari, xalqni san'atga bo'lgan muxlisligini ko'rib qoyil qoldik. Hozir yana bir to'qigim kelib ketyapti. Bir beva ayol, yolg'iz ayol, yumshatib aytay, yolg'iz ayol dengizlarni bo'yiga dam olgani boribdi-da, undoq dam olmoqchi bo'lib, undoq qarasa, hamma jufti-jufti bilan kelgan ekan. Sevishganlar bir-birlari bilan kelgan, er-xotinlar bir-birlari bilan kelgan. Haligi ayolni o'ziga o'zi rahmi kelibdi-da, xafa bo'lib, bundoq dengizni bo'yida ketyapsa, bundoq qarasa, dengizni bo'yida Mahmud Namozovni ko'zasi do'mpayib turgan ekan. Haligi ko'zani bundoq ishqalasa, ichidan jin chiqib ketdi. Tila tilagina desa, haligi ayol qo'rqib ketdi. Tila tilagina desa, haligi ayol o'ziga keldi. Voy o'lay jin. Qo'rqitwarding. Sal sartarosh partaroshga bor, sal soch soqolingni avval. Qo'rqitwarding jin. Tilagim shuki, mana shu yerdagi hamma narsa menga tekin bo'lsin. Bajarildi desa, hamma narsa tekin bo'lib qopti. Ikkinchi tilagingni tila. Ikkinchi tilagim mana shu yerdagi hamma narsa, dam olish maskanlari meni ixtiyorimga o'tsin. Bajarildi desa, haqiqatan buxgalterlar kelib unga hisobot berayotganmish. Uchinchi tilagingni tila desa, haligi ayol, endi jinjon, yolg'izman-da. Shunga bitta turmush o'rtoq topib ber. Haligi erkak haqiqiy erkak bo'lsin. So'xli bo'lsa ham mayli. Haqiqiy mard erkak bo'lsin. Aqlli bo'lsin, farosatli bo'lsin, eng asosiysi vafodor bo'lsin desa, jin hayron. Bunaqasini qayerdan topaman? Oh, topdim debdi. Qani, olib kel. Qachon olib kelay? Hozir olib kel. Hozir iloji yo'q debdi. Nimaga iloji yo'q? Jinsan, olib kel. Hozir iloji yo'q. Nimaga iloji yo'q? Olib kel hozir desa. Iloji yo'q. Chunki hozir u so'xta odamlarni kuldiryapti-dir. Odam yaxshi niyat qilib yuraverish kerak. Bir akamiz g'alati yurar ekan, bunday qilib. Og'aynilar so'rabdi. Nimaga unaqa qilib yuryapsan desa, qani endi xo'rozga aylanib qolsam. Kallang bormi? Nimaga xo'rozga aylanishni niyat qilyapsan? Haras qilgin, xo'rozga aylansang zo'rda 40 ta makoning bo'ladi, bitta ham qaynanang bo'lmaydi. Niyat xolis. Haligi akamiz aylanib qopti. Faqat xo'rozga emas, tovuqqa aylanib qopti-da. Tovuqqa aylanibdi. Tushida tovuq katakda o'tirganmish tushida. Tovuq shunaqa bo'ladi. O'tirsa bir payt tovuqni egasi kayib kirib bittadan tovuqni olib chiqib ketib so'yayotganmish. Haligi akamiz qo'rqib ketdi. Nima qilyapti desa, eski tovuqlar aytarmish. Bizda shunaqa. Kim tuxum tug'masdan so'yadi. Jon shirin akamiz qo'rqishni boshladi. Men umrimda tuxum tug'maganman u. Desa, qiyin joyi yo'q. Ikkita patingizni ikki tomonga urib kuchansangiz tuxum tug'asiz. Jon shirin haligi akamiz harakatni boshladi. Yo'q, bo'lmadi, yana bir marta harakat qilay. Yo'q, bo'lmadi, yana bir marta harakat qilay. Harakat qilib tursa, xotini kelib uyg'otayotganmish. Voy dadasi, uyg'oning, hamma yoqda rasvo qilib yuboribsiz, nima qilib yotibsiz? Shuning uchun yaxshi niyat qilib yurish kerak ekan. Bugun bu yerga hamma yaxshi niyatda kelgan, to'g'ri? Mana qarang, hushtak chavorishyapti. Odam bolasi bulbulga o'xshab sayrasa g'uborlar tarqaladi. Men ham bir bulbulga o'xshab sayrayman. Mendan keyin o'z qarang ko'ramiz. So'xda bulbulga o'xshab sayray oladiganlar bormi ekan? Bormi birorta? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, ana ko'payishdi. Ana, ana. Men yolg'iz emasman. Chunki bulbulni oldin erkagi sayrar ekanda. Keling. Bo'ldi, bo'ldi, hali yuguring, tez-tez keling, aylanib ketay. Omon bo'linglar, baraka topinglar, bo'ldi, ketaveringlar. U nimaga kelganini ham bilmayman. Shoshma, shoshma, bu yoqqa, bu yoqqa. Injabet. Injabet. Katta bo'lguncha birorta artistga gul olib chiqmaydi endi. Sanchib qo'y, shu yerga. Sanchilmas ekan. Nima deyatgandim? Ha, yaxshi niyat qilib yurish kerak odam. Shuning uchun kelinglar, mana qarang. Ha, bugun ajoyib kun. O'tgan safar ham kelganimizda odamlar rosa ko'p edi. Bu safar undan ham ko'p. Keyingi safar biz shu yerdan turib vыступление qilamiz. Tepadan turib. Odamlar ko'payaversin, maza qilib dam olinglarda biz mana sa'y harakat qilib keldik. Avvalo Ichki ishlar vazirligi Ashula raqs ansambli yaxshi niyatda keldi. Vazirimizdan tortib to kichik xodimgacha qoyil qolamiz va qolaversa mana shu So'x tumani ichki ishlar xodimlarini rahbariga ham alohida qarsaklarni aymanglar. Bizni chegaralardan o'tkazib mana shu yerlarga olib kelib sizlar bir maza qilinglar deb mana sa'y harakatlar qilishdi. Hokim buvamizga ham qarsaklarni ayamanglar. Shuncha mana sa'y harakat qilib turishibdi. Umrlari uzoq bo'lsin. Yana bir narsa niyat qilmoqchiman. Kelinglar, zo'r-zo'r niyat qilsa, mana birinchi qatorda keksa otaxon, onaxonlarni ham ko'rib turibmiz o'tirganlarni. Ularni ham qadamlariga hasanat. Umrlari uzoq bo'lsin shu otaxonlarni. 100 ga chiqsin deganlar qarsaklarni ayamasinlar. 110 ga chiqsinlar, qattiqroq qarsaklarni ayamanglar. 120. Menga nima? 150 ga chiqsin. O gapim duoga aylanib mustajob bo'lib qolib 150 ga chiqib, o'lolmay yuraversa odam. O'zim gapiraman, tasavvurim ishlab ketadi. O'lolmay yuraversa, ko'chaga chiqsa 150 ga chiqqanda bundoq ko'chaga chiqsa qarasa, birorta tanishi yo'q, qaytib kirib ketaveradi. 175 ga chiqqanda ko'chaga chiqib qarasa, atrofda birorta u taniydigan odam yo'q. Ana u kim edi? Mana u kim edi? Kampiriga qarab, kimsan? Desa kampiri, tanimayapsizmi, to'tik? Bikka. Shu yoshda ham eslab tursa yoshligini, ha? Aylanib ketay. Hazil qilamiz xolos. Iloyim bir gap bor, Ibn Sinoni bir gapi bor. Buni yaxshi bilasizlar. Agar deydi, chang g'ubor bo'lmaganida edi, odamzod necha yil yashar edi? Odamzod bunday mustaqil, shunaqa tinch yurtda odamning 1000 yoshlarga kirgisi keladi. 1000 yoshga kiradiganlar qarsaklarni ayamasin. Menga xato kelyapti shekilli. O'tgan safar kelganimda boplashgan. Hali esimda. Bu yoqqa qara, bularning esidamikan? Qo'lingni ko'tar tepaga. Qo'lingizni ko'taring. O'tgan safar kelganimni bilmaganlar uchun. Doim kelsam shu yerda shunaqa hazil qilishadi. So'xni sahnasiga chiqqanimda oyog'im qaltirab turadi o'zi. Qo'lingizdagi nima bu? Hali qo'lidagi nimaligini bilganda menga bermas edi bu. Yo, biladimi? Nima qo'lingizdagi? Pul. Vo, pul. Qanchalik pul? Bir pachka bo'lsa bo'lar ekan. Qanchalik pul? 1000 so'm. Aa, kimga olib keldingiz uni? Senga. Menga nimaga menga pul bergisi keldi? Rahmim keldi. Sol. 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 Endi nima deydi ketaverdi? A? Ra. Ra. O'rganib qo'ysam bo'lar ekan toychani. Ek bilaman kachaki zim zim zim. Shu joyini bilaman xolos. Va odam satriseni bo'lsa g'alati bo'lar ekan. O'tgan yil kelganim esimda yo'q, hozir mana shu yerda eslatishdi. Satriseni oranglarda satriseni bo'lganlar bormi? Ha? Voy satriseni shunaqa maza ekan. Hamma narsa esingizdan chiqib ketar ekan. Agar satrisenaning bunaqa sharofati borligini o'rganimda-chi, ko'pchilikdan qarz olib qo'ygan bo'lardim. Sizni qayerdadir ko'rgandayman deb turaverasiz-da. Rost. Voy, otdan yiqildim. Bir kinoda qattiq boshim bilan betonga tushdim, keyin belimga tushdim, keyin banisaga tushdim. Ertalab tursam o'zimni kimligimni bilmayapman-da. Doktorlar bir-biriga gapirishyapti. Artist, artist deyishadi. Oh, rosa o'ylandim. Qaysi artist kimman deb o'yladim. Menimcha men Sevinch Mo'minova bo'lsam kerak. Juzdaman kichkina. Sahnadan u yoqdan bu yoqqa yugurayotganda yiqilib tushgan bo'lsam kerak deb rosa Sevinch Mo'minovaning qo'shig'ini aytdim. Olib ket meni, olib ket, sen yo'q joylarda olib ket. Hech kim olib ketmadi. Keyin bilsam sudirgi bo'layotgan ekanman. Keyin bir ikkitasi aytdi, siz dedi, otdan yiqilgansiz dedi. Oh dedim, otdan yiqilgan bo'lsam men to'chna Hosila Rahimovaman dedim. Bos bos qamchi bos deyotganda ketib qolganman dedim. Sizlar ko'rdinglarmi o'sha Hosila Rahimovaning klipini? Ot chopganini ko'rdinglarmi? Bitta qarsagilarni ham ancha-muncha yigit ham bunaqa ot chopa olmaydi. Bos bos. Sizlar uni zamedlinni qilib ko'ringlar-da. Maza qilasizlar. Otam oxiri ot gapirib yuborgan ekan. 48 marta bos bos qamchi bos degandan keyin otam, "O Hosila, iltimos, o'pkangni bos" degan ekan. Keyin bildim, men Hosila Rahimova ham emas ekanman. 8 kundan keyin bildim, men Ozodbek Nazarbekov ekanman. Chunki bir oppoq hamshira qiz meni ukol qilgani kirib keladi, shunaqa ham oyog'ini quchoqlab yig'lagim keldi. Chunki faqat Ozod shunaqa deydi-da. Oyog'iga qarab ketyapsam, hali hamshira qiz jinnimisiz deydi, yo'q, Ozodman desam, siz kasalsiz, o'girling deb bitta ukol qiladi. Yana, yana dedim u. To'chni ozod ekansiz dedi. Endi kasallikdan ozod bo'ling dedi. Xudoga shukr, kasallikdan ozod bo'lib mana sizdek aziz insonlarni xizmatlarida yuribmiz. Umrimiz uzoq bo'lsin iloyim. Yana bir bora aytaman, 1000 yoshga kirib yuraylik iloyim. Qarsakiylarni ham, shotaxonlar ham 1000 yoshga kirsin. O'zim gapirishga gapirib qo'ydim-u, endi tasavvurim ishlab ketyapti. 1000 yoshga kirganda odam qanaqa yuradi? Aynaqa yuradi. Ikkitasi qo'ltiqdan ko'tarib oladi. 1000 yoshga kirgan tasavvur qilinglar, otaxon 1000 yoshga kirgan otaxon 910 yoshga kirgan o'g'lini so'kiyapti. Ahmoqsan sen. Ahmoqsan desa 910 ga kirgan otaxon ham to'ppa to'g'ri dada. Ahmoqman, chunki sizni o'g'lingizman-da. Menga hazil qilma, ahmoqsan. Mana 670 yildan beri aroq ichasan. Tashamading. Mana bitta o'g'ling ko'chaga chiqib ketganiga 250 yil bo'ldi. Katta o'g'ling 480 yoshga chiqdi, hali ham uylantirmading. Qizing 370 ta va bitta ham sovchi kelmadi ya. Hammasi mayli. Kichkina o'g'ling 150 yoshdan o'tdi, hali ham sunnat to'yini qilmading. Ha iloyim, otaxonlarimiz shu yoshlarga chiqsinlar. Chunki ota-ona misoli go'zal bahorday, oyga chiqsang oyda ham borday, osmonday keng, iliq quyoshday, hayotda eng aziz bu ota, hayotda eng aziz bu ona. Ota-onasini e'zozlayotgan so'xliklarni omadi o'zlariga hamroh bo'laversin. Endi tasavvur qilinglar, shu yerga bir otaxon kelib qolsa dardini aytgani, qanaqa dardini aytgan bo'lar. Bitta do'ppiylardan berib turasiz otaxonlar, endi tavarruy do'ppilardan, boshga kiyadigan do'ppilardan berib turing. Otaxon nima bo'lsa bo'ldi. Assalomu alaykum. Boshingizga nima qildi? Un to'kildimi? Voy aynarim ketay, sochingizga chiroyli oqaribdi. Bir falsafiy gap gapirsam, baland tog'larga birinchi bo'lib qorlar yog'ar ekan. Iloyim boshingizga yoqqan qor muborak bo'lsin. Boshingiz hamisha tog'day baland bo'lsin, hech qachon past tushmasin. Erkak kishini boshi past tushmasin. Faraz qilinglar, shu yerga bir otaxon kelib qolsa qanaqa dardini aytgan bo'lardi. Assalomu alaykum. Men hozir tish doktoridan kelyapman. Doktorda oldiga kirdimda, "Ey doktor" dedim. Sen ukol qilmasdan tishi sug'urib la desam, doktor qiynala. Men qiynalmayman, ukol qilmasdan tishi sug'urib la desam, doktorni doktorlig'i tutib, "Ha otaxon, ukol qilmasdan 11 bilan sug'urib olalaman. Dod eylasa boshiga bolg'a bilan bir ruhlatib sug'urib olalaman." Diyordi, ha bu boshqa gap. Kampir kir tishini oldiramiz dedim. Bu 4-chi kampir, 3tasi o'lgan. Birinchisi qo'ziqorin yeb zaharlanib o'lgan, ikkinchisi ham qo'ziqorin yeb zaharlanib o'lgan, uchinchisi mendan kaltak yeb o'lgan. Chunki u qo'ziqorin yeyishdan bosh tortgan dedi. Iloyim hech kim o'lmasin, hamisha qo'shganimiz bilan qo'sha qaraylik deb yaxshi niyat qiladigan otaxonlarimizga bitta qarsak aylanaymilar. Ular mana shu yerda o'tirishibdi. Rahmat do'ppi uchun. Ana endi tasavvur qilinglar, shu yerga eridan kalta yegan bu zakazlar bo'yicha andijonlik xotin kelib qolsa qanaqa dardini aytgan bo'lardi. Bitta ro'molinglardan berib turasizlar endi opalar. Yangalar. Bitta ro'moldan berasiz. Onaxon ro'molingizni bering endi, nima bo'ldi? Boshingizdagi ro'molni bering endi. Opa, rahmat. Hech narsa yo'qmidi? Aniq, a? Endi bo'ladi, chunki menda bor. Endi tasavvur qilinglar, eridan kalta yegan andijonlik xotin taxminan qanaqa qilib ro'mol o'rashi mumkin? U taxminan shoshilganda mana shundoq o'rar ekan. Urmay qo'ling sinsin, iflos. Shunchalik ham uradimi, urmay. Urursa odamga alom qilar ekan. O'zi so'xga yerga tegsam bo'lar ekan. So'xga tegmoqchi edim. So'xli kelinlarga qiyin ekan, kartoshka ekishni bilish kerak ekan. Rost, eshitdinglarmi, yaqinda 2 kilo 800 grammlik kartoshka chiqibdi. Omon bo'linglar, mehnatkash ekan bittagina. Meni aldab yerga berishgan. Sportsmenni yerga berishganda iflos sportsmen ekan. Va ichib olsa meni uradi, urmang, iflos. Odamga yeringiz ursa alam qilar ekan. Va yeringiz ursa-chi boshingiz gangib bo'lar ekan. Voy ba'zida qayerga ketganimni bilmayman. Voy mashaqqa kelganimni ham-chi, mashaqqa kelganimdan keyin bildim-da. Rost, g'alati bo'lar ekan yeringiz ursa. Kechqurun bilan uxlatmaydi, iflos. Sigaret chekib chiqadi. Uni ustiga yo'taladi. Yo'talsang yo'talaver, menga ko'k yo'tal beraver. Sigaret cheksa chekaversin, lekin qulog'imni pipinisa qilmasin. Odamga alam qilar ekan, sigaret chekadi, kulini qulog'imga to'kadi. Rost. Eringiz rosa qayerga ketganingizni bilmay qolar ekansiz. Ana u kuni oshxonam